Bu joyga козырёк qilib berganmiz, необычный, high-tech, стойка lari ham вообще high-tech fasonda, tumbalari ikki tomonga, bu tomondan ko'rinishi, bu tomondan ko'rinishi ham необычный chiqqan, tevalariga gullarini klassik dan aralashtirgan, profildan gul qilib o'yilgan, tayyorlangan narsadan необычный qilib, o'zlariga mos ravishda qilib berganmiz. Bu joyimiz nechaga necha? 4,5 metrga 6 metrlik bo'lgan, 27 kvadrat bo'lgan. Kvadratini 600 mingdan qilib berganmiz. Общий kvadrati 16 million 200 mingga tayyor bo'lgan. Bu summani ichiga nimalar kiradi? Полностью profillari, краска lari, olib kelib установка qilishlarimiz, chiroyli qilib tayyorlab berishlarimiz, hammasi 600 ming ichida bo'ladi. Agar sizni joyingiz 20 kvadratdan oshiq bo'lsa, 600 mingdan, 20 kvadratdan past bo'ladigan bo'lsa, balandroq narx chiqadi. Detallariga, temirlariga 15 yildan 20 yilgacha garantiya beriladi. Xo'p, Lexanli bo'lgan, Lexaniga xudo xohlasa o'z zavod 15 yil garantiya beradi. Bizga kirib kelganiga 15 yil bo'lgan. 15 yildan beri xudo xohlasa muammosi yo'q. 15 yil garantiya beriladi. Xuddi shunaqa навес qildirmoqchi bo'lsangiz, козырёк qildirmoqchi bo'lsangiz, pastdagi nomerlar orqali bemalol zakaz qilsangiz bo'ladi.